Assalomu alaykum. Sizni psixiatr, psixoterapevt, narkolog Zebiniso opa bezovta qildi. To'g'rirog'i, siz bezovtalanyapsiz. Balkim sizda qo'rquv, vahima, yomon xayollar, uyqusizlik, tanangizdagi og'riqlar, shifokorlarga borganingizda hamma joying soppa-sog' degan holat, kuniga 2 martalab tez yordam mashinasini chaqirish, qon bosimingiz ko'tarilib ketishi, hech qayerdan davo topolmaslik, bu holatni oxiri bormi deb charchab ketish sizni bezovta qilayotgandir. Psixomet 24 klinikasining rahbari Zebiniso Ahmedovaman va bugun sizlarga nima uchun ba'zi insonlarda qo'rquv, vahima bo'ladi, bu o'zi qayerdan keladi degan savolga batafsil javob bermoqchiman. Uy yonganlar ko'p, avariya bo'lganlar ko'p, suvga cho'kkanlar ko'p, aytaylik, farzandi qo'lida sudraga berib qolganlar undan ham ko'p. Lekin nimaga ana shu uy yongan odamlarni ba'zilari qo'rquv vahimaga tushib nevroz kasalligiga duchor bo'lishadi? Nima uchun hamma ham bunaqa og'ir holatlardan o'tsa, avariya bo'lish, hujjatlarga qo'l qo'yib qo'yish, qamoq jazosi holatiga yaqin kelib qolish yoki cho'kish, kimdir tayziq o'tkazishi, o'g'rini ko'rish, uyga bosqinchilar bostirishi, pulni og'izib qo'yish, kreditga tushib qolish degan holatlarga o'nlab, yuzlab odamlar kiryapti-yu, lekin hamma ham qo'rquv vahimaga uchramayapti. Nima uchun? Siri nimada? Buning siri bolalik travmalarida. Ya'ni qaysidir sog'lom inson bo'layotgan xavfli vaziyatlarga sog'lom ko'z bilan qaraydi. Uy yonib ketayotganini qarab turgan bo'lsa ham mundoq qaraydi, achinadi, kuyunadi. O'shani ichidagi mehnatlarini eslaydi, nima xato qildim deydi. Ammo qo'rquv vahimaga uchramaydi. Ertasi kuni qolib ketgan narsalardan uy qurish kerakligini yoki puli bo'lsa o'sha puldan imkon topish kerakligini o'ylaydi. O'sha kuni uxlamasligi mumkin, ammo o'zini tez kunda tutib oladi. Ammo bolaligida travmalari bor inson hayotidagi biron bir og'ir vaziyatda stressga chidamsizlik qilib beradi. Ya'ni bo'layotgan stressga ana shu bolalikdagi travma binokli bilan qaraydi. Avvallari ham shunaqa holat bo'lganligini, u holat chiqib ketish qiyin bo'lgan holat ekanligini miya eslatadi va sen nochor holatdasan deydi. Endi o'sha yuqorida aytib o'tgan yong'in, ukol olganda shok berib yuborishi, doktorlar kasal deb qo'rqitish, kimlardir telefon qilib yomon xabar aytishi kabi holatlar o'tib ketadi, go'yoki yaxshi yuradi. Lekin birdaniga bir kun qo'rquv, vahima, xavotir, yomon o'ylar va depressiya, tushkunlik, hech narsa yoqmasligi, o'z-o'zidan yig'i, o'lib qolaman deb hammani bezor qilish, ko'chaga chiqmaslik holatlariga duchor bo'ladi. Nima uchun? Nima uchun ba'zi insonlar shunaqa bo'ladi? Birinchisi bu genetik moyillik. Ya'ni avlodda genetik moyillik bor. Men tog'am ham bo'lib o'tgan, qaynonam, qarindoshim, o'zim qarindoshim, qaynonam, qaynonamda ham bo'lgan yoki onamda ham bo'lib o'tgan ekan. Ya'ni genetik moyillik. Ya'ni genetik moyillikda nafaqat tana, balkim o'sha oilani muhiti qo'rqituvchi tarbiya, yugurma yiqilib tushasan, borma o'g'irlab ketishadi, hozir ana seni berib yuboramiz degan qo'rqituvchi tarbiya, muhit og'irligi bilan tarbiyalangan bo'lishi mumkin. Keling, o'sha qaysi inson to'liq juda ham tez tuzalib ketadi va qaysi inson tuzalib ketishga qiynaladi va qaysi ruhiy zarba og'irligi haqida gaplashib olamiz. Qani ketdik. Bundan oldin siz bizning mana shu YouTube kanalimizga a'zo bo'ling. A'zo bo'lganingizdan keyin bizni yana ham ko'proq odamlar ko'rishni boshlaydi va siz kimlargadir mana shu YouTube kanaliga подписка belgisini bosib, yana kimlargadir yordam bergan bo'lasiz. Va bizning Zebiniso Ahmedovaning kurslariga, ya'ni qo'rquv, vahimadan chiqib ketish kurslariga, bolalik travmasini yo'qotish kurslariga ham yozilishingiz mumkin. Bu kurslarni hozircha ishchi nomi ona terapiya, ota terapiya, munosabat terapiyasi. Bir so'z bilan aytganda, mana shu uchta kurs travma terapiya deb ataladi. Travma terapiya kurslarini o'tishingizni biz sizga taklif qilamiz. Qani, boshladik, ketdik. Demak, ikki xil diagnoz bor travma terapiyada. Bittasi posttravmatik stress buzilishi va bu MKB-10 tashxisi bo'yicha F43.1 kodi bilan tashxislanadi. Posttravmatik stress buzilishi yuqorida aytib o'tilgan holatlarda, ya'ni hamma narsa yaxshi edi, birdaniga judayam katta, judayam vulqondek, judayam hayotni vayron qilib yuboradigan darajada og'ir stress paydo bo'ldi. Bu avariya, bu avariyada kimlardir o'lishi, moshina dumalab ketishi, hozir o'laman, hozir bir narsa bo'ladi degan narsalar yoki yo'lda ketayotganda, suv ichayotganda tiqilib qolish, moshinani to'xtatishni ham bilmaydi, lekin hozir suv ham o'tmayapti, tiqiladi, bo'g'iladi yoki aytaylik, kimdir tuhmat qilishi, ertalab uyg'onsa, yonidagi kimdir o'lib qolganligi yoki bolaligida maktabda o'sha bolaligida emas, aytaylik, maktab bitirgandan keyin o'zi bilan 10 yil o'qigan o'rtog'ini o'tib qolganligi kabi mana shunaqa og'ir darajadagi stresslar boshdan o'tgan insonlarni post travmatik stress buzilishi deb ataymiz. Bular vulqondek, bular ko'p to'sindan, birdaniga, kutmaganda paydo bo'ladi. Mana posttravmatik stress buzilishini kompleks posttravmatik stress buzilishidan farq: bittasi vulqondek bo'ladi, endi ikkinchisi kompleks posttravmatik stress buzilishi. Bittasi PTSR deyiladi, bittasi kompleks PTSR deyiladi. Kompleks PTSR bu kichkina kichkina, mayda mayda, doimiy doimiy, har kuni har kuni, kutib charchab, shunaqa bo'ladi deb ko'nib, o'shanga moslashib, o'shani ichiga kirib ketib yashash. Ya'ni posttravmatik stress buzilishi judayam, o'tayam katta, vahimali bo'lsa, bu ozgina ozgina, ozgina ozgina, lekin har kuni. Masalan, o'sha bolani har kuni ustidan kulinishi: "Hey, cho'loq, kel bu yoqqa". Bola yurishga qiynalyapti, qandaydir bir semizroq yoki o'ng'ay so'ng'ay qilib yuradi. O'shani man tarbiyaladimku, buni oyog'i qiyshiqligini men qaramadimku demaydi ona. "Oy, cho'loq, bu yoqqa kel", deydi yoki semizroq bola: "Ey, qorinboy, bu yoqqa kel", deydi, "Ey, sassiqcha, bu yoqqa kel", deydi. Undan keyin hamma kelib, hamma o'tirgan paytda: "Qaranglar", deydi, "otasiga o'xshamay", deydi, "bir balo bo'lsin", deydi, "Kel bu yoqqa", deydi. Hammasi ustidan kulib yuboradi. Ya'ni bolani qo'rquv, masxaralash, uyatga qoldirish, uni hech kim emasligini ichiga singdirish, laqab qo'yish, boshqalarga solishtirish, boshqalardan kamligini, pastligini, xunukligini, beso'naqayligini, tanasi sassiqligini, o'zi beso'naqayligini, semizligini, ovqat yeyishi dabdalaligini, o'zi undan dabdalaligini, o'rtoqlari yo'qligini, o'rtoqlari undan yaxshiligini, aytaylik, yotgan joyi yomonligini, o'zi yotgan joyidan yomonligini, hammasini bolaga singdirib, uqtirib, bolani har kungi azob bilan katta qilish. Endi bolalik travmalari. Bir necha xil bo'ladi. O'sha rad etilganlik, sen menga kerak emassan. Bola qorindaligidayoq rad etiladi. Bola qornida bola bo'lib qolgan zahoti bolani yomon ko'radi. U hali 3 oylik, 5 oylik homila, nima ta'siri bor deysiz. Homila ana shu qo'rquv, vahimaga yoki kerak emaslikka, g'amga bog'liq bo'lgan gormonlar bilan qornda katta bo'lyapti. U katta bo'lib, hali 3 oy, 4 oy, 5 oy bo'lyapti, lekin qonni ichida, onani qonini ichida shu bolaga nisbatan kerak emas eding san menga kerak emasding deb bolani katta qildi. Undan keyingi travma tashlandiq bola, ya'ni bola tug'ildiyu tashlandi. Ona keladi, sutini beradi yoki kimgadir aytadi, sutini berib qo'ying deydi. O'zi student bo'lib nimaga chiqib ketadi, o'qishga chiqib ketadi, bola kimnidir, begonani qo'lida qoladi. Ha, o'zi endi tug'ilgan, 1 oylik, chillasi chiqmagan bola bo'lsa, Zebiniso opa, nima uni travmasi bor? Ha, travma kattalarda. Mana menda travma, unda travma. U chaqaloqda nima travma bor? Qorni to'q, unga o'sha pampers kiygizib qo'yilgan deb o'ylaysiz. Aslida bola tug'ilgan zahoti onani ichida tug'ilganligi uchun onani hidi bilan kamida 1,5 yoshgacha onani hidi bilan yashashi kerak. Ya'ni o'zlaring bilasizlarki, haligi onani emizikdan ayirganida onani ko'ylagini yoki ro'molini bolani oldiga qo'yib qo'yishadi, bola shu bilan tinchlanadi. Ya'ni mana shu xalqimizdagi mana shu holatda ham bir narsa borki, demak, bolaga onani hidi 1 yosh, 1,5 yoshgacha kerak ekan. Bola tinchlanishi uchun ona kelib bag'riga bossa, bola tinchlanib qoladi. Ya'ni o'sha joyda tashlandiq bo'lish, ona tashlab ketishi. Undan keyingi travma bolani yaxshi ko'rmaganlik. Yaxshi ko'rmaganlik, bola yig'laydi, oldiga kelmaydi. Bola beshafqatlik, bola ovqat yegisi keladi, vaqtida ovqat bermaydi. Va undan keyingi travma adolatsizlik, bolaga adolat qilinmaydi. Sendan u yaxshi, sendan bu yaxshi, sendan u yaxshi, qo'shni yaxshi, akang yaxshi, mana shunaqa adolatsizlik qilinadi. Va bularni hammasi bolalar travmasi deyiladi. Bolalar travmasi deyiladi. Bolalar travmasi kompleks posttravmatik stress buzilishi deb atalib, bolalar travmasidan kompleks stress buzilishi diagnoziga mos yana boshqa travmalar ham bor. Masalan, bir qiz yaxshi oilada o'sdi, unda hech qanaqa travma yo'q, ammo judayam bir og'ir muhiti bor oilaga kelib qoldi. Bu oilada ovqat berilishi cheklanadi. Masalan, o'g'li, onasi, otasi boshqa uyda yaxshi idishlarda ovqatni, gulini, go'shtini yeb o'tiradida, kelinlar bu joyda qolib ketgan ovqat, qolib ketgan konfet, qolib ketgan haligi singan idishda ovqatlanishadi. Ular bir biriga qo'shilmaydi, bola ular ikkinchi sort hisoblanadi. Va shuni orasida yegan ovqati, qilgan ishi, aytaylik, avlodi, o'zi tuqqan bolasi, hammasi yomonlanadi. Ya'ni undan tashqari zo'ravonlikni boshqa turlari: pulsizlik zo'ravonligi, erkini cheklash zo'ravonligi. Mana kecha bitta qiz telefon qildi: "Zebiniso opa, sizni videongizni ko'rib shu narsani tushundimki, menga o'sha travma berilyapti, meni ruhiyatim buzilib, yaqinda o'zim bilmay qolyapman. Zebiniso opa, nima bo'ldi? Mani qulflab ketishyapti." Eri ishga ketayotganda: "San biron joyga chiqmagin, mana ovqating, mana uy, mana kitobing, mana ibodating, uyda o'tir", qulflab ketyapti. Man bildim, man bu kasalda zombi, bu holat bilan zombi bo'lib qolaman. Yoki qaynona shu ishni qiladi yoki qaynsingillar o'tirib olib uni ustidan kulishadi, ovqat berishmaydi yoki yegan ovqatini gapirishadi: ko'p yedi, kam yedi, kecha yedi, bugun yedi, chapillab yerkan, xurillab uxlarkan. Ya'ni shu uyda travma oldi. Yoki aytaylik, bir xotirasi pastroq. Bola o'qishga kirdi, otasi "O'qiysan, o'qiysan, o'qiysan", deyapti. U hech ham юридический ni, bu qonunlarni yodlashga xotirasi yo'q. U o'sha institutda xor bo'lib ketyapti, chunki dars ham qilolmaydi, o'qituvchilar kuladi ustidan, nima, yaqin atrofdagilar hech narsani tushunmaganidan ustidan kuladi. Ya'ni o'zini bilimi yetmagan joyga o'qishga kirib qoldi yoki shunaqa katta kredit oldi, hamma narsalar sotilib ketdi. Bu jarayon 2 yil cho'zildi yoki qanaqadir noto'g'ri ishga qadam qo'ydi, bu jarayon 5 yil cho'zildi. Judayam yaxshi biznesmen edi, puli bor edi, imkoniyati bor edi va bir kun hammasini bitta xato bilan qo'ldan boy berdi. Endi oyoqqa turishga imkoniyat yo'q, yana qamalib chiqqan, qamoqdagi insonlar psixologiyasi o'zgargan, atrofdagilar singan. Bular hammasi kompleks posttravmatik stress buzilishi deyiladi. Kelinglar, men hozir sizlarga kompleks posttravmatik stress buzilishidagi shikoyatlarni, posttravmatik stress buzilishlardagi shikoyatlardan farqini tushuntirib beraman. Bu holatda emotsional regressiya birinchi o'rinda turadi. Emotsional regressiya nima degani? Emotsional regressiya degan o'sha og'ir kunlari qanaqa hissiyot bergan bo'lsa, o'sha hissiyot bilan voqelikka qarash. Bugun to'y bo'lyapti, lekin unda emotsional hissiyot birinchi o'rindagisi qo'rquvku: "Voy, qanday o'tar ekan?" Bugun tug'ilgan kun bo'lishi kerak, "Voy, nima bo'lar ekan?" Tushunyapsizmi? Emotsional regressiya, ya'ni mana shu emotsiyalar qachondir uning hayotida yoki uzoq yillar, yoki judayam katta вспышка bilan, vulqon bilan bo'lgan va o'sha birinchi o'ringa chiqib olgan. Emotsional regressiya va ichki endi kompleks posttravmatik stress buzilishini, o'sha hayotida og'ir kunlarni uzoq vaqt ko'rganlikni hozirgi katta bo'lgandagi holati ichki tanqidchi: "Yomonsan, kamsan, sen arzimaysan, sen loyiq emassan." Undan keyingisi uyalish, patologik uyalish, ya'ni gapirishdan uyalish, yurishidan uyalish, ovozidan uyalish, odamlardan uyalish, "Menga nima bo'lib qoladi?" deb uyalish. Ya'ni uyalish orqali o'ziga kerak bo'lgan потребность deymiz biz, ya'ni o'sha insonni ehtiyojlaridan voz kechish. Masalan, institutda o'qir edi, kecha bir bola keldi, institutda o'qir edi, institutni muzlatdi. Nimaga? Boyagi patologik uyat uchun. Agar mana shu simptomlarni bilmaganimda, men u bolani oilasini surishtirib, oilasidagi otasining o'sha judayam абьюзер bo'lganligini, toksik bo'lganligini kirib so'rab ololmasdim. Vaholanki bitta savol bilan "Qanday oilada o'sgansiz?" desam, "Farovon, hamma narsa bor oila", deyaptida. O'sha oddiy psixolog farovon o'sgan ekan, hamma narsasi bo'lgan ekan deb, mana shu farovonlikni ichida ham абьюзер, toksik travma bo'lishi mumkinligini bilolmay qolishi mumkin. Man mana shu bitta shikoyatidan, demak, buni oilasida travma bo'lgan degan klinik fikrlash, клиническое мышление deymiz, клиническое мышление ga kelib, o'shani surishtirsam, otasida shunaqa "Hech kim bo'lolmaysan sen, hech kim bo'lolmaysan sen" degan bolani tahqirlash, azoblash, hamma narsani farovon qilib qo'yib, orqasidan mana shunaqa yakkalash, ya'ni ovqatini alohida berib, "Sen biz bilan o'tirishga loyiq emassan", degan holatlar bo'lgan ekan yoki ko'chada qorong'iga chiqarib qo'yish. Hamma narsa farovon, lekin ko'chaga qorong'ida chiqarib qo'yyapti. Hamma narsa farovon, masalan, mehmon ketyapti, o'zini bir o'zini uyda qoldiryapti, boshqa bolalarni olib ketyapti, buni bir o'zini qoldiryapti. Endi, Zemiz opa, nimaga unaqa toksik odamlar oilada beshta farzand bo'lsa, beshtasiga shunaqa qilmasdan, bittasini topib olib shunaqa qiladi? Mana shu bittasini topib olishida qonuniyat bormi? degan savolga bizning keyingi videolarimizni kuzatib borsangiz, biz javob beramiz. Ya'ni ota yoki ona beshta farzandini ichidan qaysi biriga bunchalik og'ir shikast beradi? Nimaga beshtasiga bermaydiyu, bittasi bunaqa козел отпущения deb ataymiz ruschasiga, kitobda shunaqa aytilgan, bittasi shunaqa og'ir travmaga loyiq bo'ladi? Qanaqa qilib uni tanlaydi? Kim u? Masalan, siz bilasizki, agar shunaqa travmadan o'tgan bo'lsangiz, opangizga unaqa qilinmagan, opangiz erkalangan, ukangizga unaqa qilinmagan, nimaga siz bo'lgansiz? Tushuna olmaysiz, bu haqda o'ylab ham ko'rmagansiz. Lekin biz bu haqda alohida video tayyorlaganmiz. Bizni kuzatib borsangiz, bu videoni ham ko'rasiz. Undan keyin o'zini ehtiyojlaridan voz kechadi inson. Ya'ni ko'chada uyalganligi uchun, odamlarga gapirishdan uyalganligi uchun, o'zidan yomon tomonlar qidiraverganligi uchun ham institut o'qiy olmaydi va o'sha institutda o'qish kerak, ammo o'sha ehtiyojdan voz kechyapti. Yoki bir chiroyli kiyim olish kerak, lekin o'zini loyiq demaganidan eskisini kiyib yuribdi, yangi kiymayapti. Boshqalar bilan gaplashganda, yana bir marta aytaman, boshqalar bilan gaplashganda xavotirlanish, ya'ni ko'pchilik ichiga kira olmaslik, ko'pchilik bilan gaplasha olmaslik, muloqot qilganda xavotirlanib ketish, qo'rquv birdaniga bostirib kelishlari, shular ichida sharmanda bo'laman, yiqilib qolaman, ular men haqimda nima deb o'ylaydi, ko'zim xunuk, o'zim xunuk, telba namo odamman degan o'zi haqidagi negativ fikrlar va real qo'rquvlar asosida yashaydi va shuning asosida ham atrofdagilar bilan qo'shilolmaydi, ko'pchilikni oldiga borolmaydi, ko'pchilikni oldida turolmaydi, ko'pchilikni orasida o'sha aytaylik, majlislarda gaplasha olmaydi. Sotsiofobiyani bu ham og'ir turi hisoblanadi. Undan keyingisi, o'zini hech kimga kerak emas deb hisoblaydi, o'zini yolg'iz hisoblaydi. Men hech kimga kerak emasman, men hech kimga loyiq emasman, kerak emasman, mana shu dunyoda joyim yo'q, mana shu dunyoga man sig'mayman, mana shu dunyo menga begonaki, manga bir mehr beradigan, suyanadigan, mani yaxshi ko'radigan inson yo'q deb yashaydi va kimgadir bog'lanib qoladi. Aytaylik, kimnidir yaxshi ko'rib qolsa, bog'lanib qoladi, lekin o'sha bog'liqligidan ham qo'rqib yashaydi. Meni tashlab ketsachi, mendan voz kechsachi, meni yaxshi ko'rmay qolsachi, meni yaxshi ko'rish uchun nima qilishim kerak, men har kuni yaxshi ko'rish uchun, o'sha odamni ushlab qolish uchun nima qilishim kerak, manga uylanish uchun nima qilishim kerak? Ya'ni kimgadir kerak emasman deydida, kimdir bitta odam topib olib, хотя o'sha boshqa bir inson uylanish ham niyati yo'q, o'zi ochiqchasiga necha marta aytyapti, men senga to'g'ri kelmayman, sandan 15 yosh kattaman deyapti, lekin o'sha yigit unga boylanib qoladi yoki o'sha qiz o'sha otasidek insonga boylanib qoladi yoki ustoziga boylanib qolish yoki o'qishiga yoki aytaylik, ilmiy daraja, unvon olishiga bog'lanib qolish. Shundan boshqa hayot yo'qda. 8 yil umri ketyapti, hali o'sha PhDsini yoki кандидатский sini yoki ilmiy ishini oxirigacha yetkazolmaydi. Nimaga? Oxirigacha yetkazsa, boshqa ish qilish kerak edi, boshqa ish qilish kerak edi oxirigacha yetkazsa. Shuning uchun bog'liqlik, qaramlik psixologiyasi buda bor. Qaramlik psixologiyasi bor insonlarda, ya'ni mana shu posttravmatik stress buzilishi bor insonlarda boshqa qaramliklar ham bor. Ya'ni Coca Cola ichishga, ovqat yeyishga, aytaylik, narkotikka, dori vositalariga, uxlamaganda dori ichaverishga, o'zidan kasal qidirishga, hammasi bo'ladi bu holatda va o'sha insonni rivojlanishi to'xtab qoladi, kasallikka kiradi, muammoga kiradi, kasallikka kiradi, muammoga kiradi, oldinga yo'q harakat. Eng asosiy shikoyatlardan biri kayfiyat noturg'unligi, kayfiyat o'zgaruvchanligi. Birdaniga xursand bo'lib ketadi, birdaniga xafa bo'lib ketadi. Bundoq qarasak, bunday kulib yuboradida, birdaniga g'amga tushib, "Shu odam ham shunaqa o'zgaradimi?" deb qo'yasiz. U dissotsiativ holat bo'ladi, dissotsiatsiyalar bo'ladi. O'ziga tashqaridan qaraydi, jonsiz, jonsarak sezadi o'zini. Ozgina narsaga ham, ozgina shovqinga ham, ozgina bir ma'lumotga ham, ozgina og'irlikka ham vahimaga tushadi. Qo'rqib, baqirib, kimlargadir telefon qilib, vaziyatni murakkablashtirib, bitta filchadan, bitta pashachadan fil yasashga judayam qodir. Stresslarga umuman chidamsiz. Bitta stress, hamma ishxonada stress bo'ladi, hamma vaziyatda stress bo'ladi, lekin bu stress bo'lgan ishxonadan tez qochib ketgisi keladi. O'sha stresslarni bosib o'tib, rivojlanib, o'sha yerda muqim yashab, tepaga rivojlanishni umuman o'ylamaydi. Va kompleks stress buzilishini oddiy stress buzilishidan, posttravmatik stress buzilishidan yana og'ir farqi suitsidal fikrlar. "Yashamay qo'yaversamchi, men jonimdan to'ydim" degan fikrlar bo'ladi. Endi men sizlarga mana shu aytib bergan simptomlarimni boshqacharoq qilib, ya'ni chizib, sizga yetarli darajada miyangizga kirib borishi uchun bir chizgilar bilan tushuntirib bermoqchiman. Keling, biz doskamizga o'tamiz. Sizlarga ikkita moshina chizaman. Mana qarang, bitta moshina chizdim. Bu moshina, aytaylik, Mercedes. Qanday bo'lardi Mercedes? Mercedes, mana. Mercedes mashinasi bu. Buning ichida toklari judayam murakkab va judayam yaxshi qilingan. Demak, judayam muhtasham, chiroyli, yangi, xavfsiz mashinani ko'rib turibsiz. Aytaylik, mana o'sha Mercedesni simi. Bir kun emas, bir kun Mercedesni simi uzilib ketdi. Endi tok nima qilmayapti? Bormayapti. Bormayapti. Biz kelib mana shu joyini ulasak, yana tok kelishni boshlaydi. Posttravmatik stress sindromi, stress buzilishi kasalligi, ya'ni F43.1 PTSR, stressga, og'ir stressga reaksiya, adaptatsiyani buzilishi, stressni miya yenga olmasligi holati mana shunaqa yaxshi nerv sistemani birdaniga uzilib ketishiga o'xshaydi. Mana shu uzilib ketish yong'in, aytaylik, yonib ketdi, avariya, aytaylik, ko'zini oldida kimdir судороги berdi va boya yuqorida aytib o'tgan og'ir vulqondek holatlar. Lekin biz buni EMDR metodi bilan o'chirsak, yana tok kelishni boshlaydi. Ya'ni mana shu narsani bundoq o'chirib tashlaysiz, yana yaxshi bo'ladi. Bunday buni masalan inson deb hisoblasak, mana shunaqa inson edi. Ya'ni insonni nerv sistemasi 16, 21 yoshida xarakteri shakllanadi. Xarakter shakllanishi nima degan? Bizni miyamizdagi nervlar, aytaylik, mana nervlar, g'am nervlari bor. G'am ishlab chiqaradi, endi sizlarga xunuk tushuntirib beraman. Va xursandchilik ishlab chiqaruvchi nervlar bor. Xursandchilik ishlab chiqaruvchi nervlar bor. G'am ishlab chiqaruvchi nervlar, g'am ishlab chiqaruvchi nervlar masalan 5 ta va xursandchilik ishlab chiqaruvchi nervlar ham 5 ta. Bu normadagi inson hisoblanadi. Endi mana shu vulqon bo'lganda, mana shu vulqon, aytaylik, yong'in, Avariya og'ir narsa, mana shu narsa, mana bu yerga kelib hujayralarni mana aktivlab qo'ydi va mana bular bosilmayapti. Tushuntira oldimmi? Shuning uchun панический atakalar, kardionevrozlar, давления si ko'tarilib tushmasligi, miyadan yomon xayol ketmasligi, miyada o'sha bo'lib o'tgan voqeani o'sha aytaylik, otasi o'tib qolganda yoki qabristonda yoki mayit ko'rganda yoki olov ko'rganda yoki avariya ko'rgandagi narsa miyada, mana aytaylik, mana shu inson bo'lsa, mana shu miyasida katta o'rinni egallab, mana shu video aylanaveradi, aylanaveradi, aylanaveradi. Endi bu ПТСР diagnozi. Endi КПТСР diagnozini tushuntirib beraman. Man sizlarga bitta boshqa moshina chizdim. Aytaylik, bu moshina Jiguli. Jigulini ichidagi simlari eskirib ketgan. Mana o'sha simlar. Mana yog'ini ulasak, mana yog'i pand beradi. Mana yog'ini ulasak, mana yog'i pand beradi. Keyin hamma joyini ulab chiqsak, mana yog'i yana buzilib ketadi. Ko'rgansizlar o'sha simlar. Ya'ni mana shu diagnoz kompleks посттравматик стресс расстройство, КПТСР diagnozi hisoblanadi. Bu МКБ 10 da alohida yo'q, МКБ 11 da alohida bo'lib kelyapti diagnozi. Mani mutaxassislar, vrachlar eshitsa, bu gaplarni tushunishadi. Oddiy insonlarga esa ikkita mana shu kasallik borligini va bu kasallik bolalar travmasiga bog'liq emasligini va mana bu kasallik bolalar travmasiga bog'liqligini tushuntirib bermoqchiman. Ya'ni bularni bolaligidan xarakterologik xususiyatlari mana shunaqa bo'lib, nochor bo'lib shakllanadi. Aytaylik, insonda g'am hujayralari bilan xursandchilik hujayralari tengma teng rivojlanishi kerak bo'lsa, bularda g'am hujayralari mana bunaqa sportsmen bo'lib ketib qolgan bo'ladi. Mana g'am hujayrasini qarang, u qanaqa to'rtburchak va sportsmen, katta. Endi bu g'am hujayrasi edi. Endi xursandchilik hujayrasi. Xursandchilik hujayrasi kichkina va to'rtta, g'amniki endi oltita bo'lib qoldi. Tushuntira oldimmi? Ya'ni bu insonni hamma joyi g'amdan iborat. Mana shu birinchi o'rinda ishlaydi. Butun hujayralarni ichi g'amdan iborat. Butun mana shu simlarni ichi g'amdan iborat. Xursandchilik ozgina men ham borman desa, man bostirib toshdek bosib tashlaydi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni kayfiyat endi ko'tarilgan paytda, "Ey, xursand bo'lmagin. Hozir yomon bu narsa bo'lib qoladi", deb yomonlik kutadi. Kelajakdan yomonlik kutadi. O'tmishni unutolmaydi. Bugungi kunda xavotirlanib, qo'rqib yashaydi. Birov kelib qolsachi, yomon gapirsachi, qizi yomon joyga turmushga chiqsachi, o'g'li qamalib qolsachi, Xudo uni sevmay qolsachi, eri uni tashlab ketsachi, uyi bir narsa bo'lib qolsachi, hamma joyda. Ya'ni mana bu xursandchilik, bitta xursandchilik bo'lsa, masalan, o'g'li moshina oldi. Endi avariya bo'lsachi deb o'ylaydi. Ana shu gapni aytishga uyaladi, lekin ichida ana shu qo'rquv keladi. Endi bolasi har kuni moshina minib ketsa, uni kelishiga avariya bo'lib qolsachi deb kutib yashaydi. Endi nima deb o'ylaysizlar? Mana buni mana shundoq boylab qo'ysak, EMDR bilan boylasak, tuzalib ketaversa, bu joyda mana buni EMDR qilsak, bunisi, bunisini qilsak, bunisi, bu joyda juda ham katta va ko'p metodlar. Aytaylik, bexaviorал terapiya, dialektik bexaviorал terapiya, sxema terapiya, gipnoz terapiya, EMDR terapiya, dialektik bexaviorал terapiya, kognitiv bexaviorал terapiya. Aytaylik, bu joyda yana xulq-atvor bilan, tana terapiyasi bilan, ya'ni телесно ориентированный terapiyalar bilan, aytaylik, jamiyatga. Ijtimoiy fobiyasi bo'lsa, jamiyatdan qo'rquv bo'lsa, ijtimoiy treninglar bilan o'sha insonni terapiya qilish kerakligini tushunib yetdinglar. Mana bu joyda bitta konsultatsiyada yaxshi bo'lish imkoniyati yo'q. Mana bu joyda bitta konsultatsiyada 70, 80, 90%gacha natija bo'lishi mumkin. Hurmatli aziz yurtdoshlar, bolalik travmalari qanchalik og'irligini, qanchalik bolalik travmalari hayotingizni rasvo qilib qo'yishi mumkinligini tushungan ekansiz. Siz 21 yoshdirsiz, siz mani eshitib 41 yoshtasizdir yoki siz 60ga kirgan bo'lsangiz ham, ana shu travmalar sizni boshqarayotgan ekan, o'sha travmalaringizdan qutulish uchun, umringizni qancha qismi bo'lsa ham yaxshi yashash uchun, halovatli uxlash uchun, uyqusizlikdan chiqib ketish uchun psixoterapevtga murojaat qiling. Biz sizning ruhiyatingizni, hayotingizni tiklashingizga bilim beradigan, shifoni buloqlarini ochilishiga xizmat qiladigan mutaxassislarmiz. Sizga bog'liq hammasi. Siz tushundingiz, endi harakatingizga bog'liq. Bir videoda aytgan ekanman, men sizni kuzataman deganda, man sizga muzeymanmi degan ekanman. Hozirgi bu video ham faqat kuzatadigan muzey emas, sizni harakatga keltiradigan video. Ya'ni siz qadam qo'ying. Tushunchangiz paydo bo'ldimi, siz o'zingizni ichki dunyoyingizni qaytadan isloh qilib, nimalarnidir o'chirib tashlab, o'zingizni boshqatdan hayotga kelgizmoqchimisiz? Buning imkoni bor. 95 166 26 62 raqamiga murojaat qilasiz va mana shu og'ir travmalarga sababchi bo'lgan toksik munosabatlar, toksik oila, toksik ota onalar, toksik aka ukalar orasidagi munosabatlar hozirgacha davom etayotganini bilaman va mana shu kelajak sizni xarob qilmasligi uchun albatta shu holatdan chiqib keting. 95 166 26 62. Doktor psixiatr, narkolog, psixoterapevt va psixolog, Psixomet 24 kanalining klinikasining rahbari Zebiniso Ahmedovaman. Bizni Telegram, Instagram, Facebook hamda doktorzebiniso.uz saytidan topib olishingiz mumkin.